Salom do'stlar hammaga, sizlar bilan TDM номер 1. Yaxshimisizlar bolalar? Hozir bizlar 24 AWMni ko'ramiz. Qanday hech o'tirishmi? Mana shuni boshiga olib kelib. Ko'rdingizmi bolalar mana? Sizlarga bir gapda bolalar, men hozir kanalim 28 ta obunachi bormi, 27 tami qaramadim, lekin har kuni video chiqarib qilishga vaqtim uncha bo'lmayapti. Shundan ham harakat qilyapman. Jigarlar, hozir agar men 50 bo'laman, 50 obunachi bo'lsam, men nima qilaman? Har xil UCL lobby va WoW lobbylar qilaman. Shuning uchun quvvatlaymiz, брат lar. Olg'a, брат, yaxshi. Jigarlar. Sizlardan like, obuna videolar, jigarlar. Bo'pti.